Assalomu alaykum hammaga. Hurmatli obunachilar. Mana yangi partiya keldi. Anaqa shvedlardan bu mana. Oq tumshuq maymoq bir bola deydi-yu. Stakan tuyoq deydimi? Shunaqalardan mana. Anaqa shvedlardan bu anaqa qo'shilgan. Anaqa. Anaqa turqsoqlar ham bor. Bu ham abrikos yo'l charchab kelganmi? Mikki Mouse'lar bor anaqa. Anaqa Greenfordlar bor mana. Shoxli variantlardan mana Mikki Mouse'lardan. Shved bor ekan mana bu yerda. Yotibdi mollar. Mana katta angus so'raganlar kerak bo'lsa mana dahshatdan kelgan angusi. Mana kattalarni ko'rasizlarmi? Angus so'raganlarga ham jo'natib qo'yamiz. Mana kattalarni ko'rasizlarmi? Mana bunaqa bonuslari ham bor. Katta firma Sherzod ekan firmasi. Orqaga chiqaverasizlar. Narxlari kelsak, bu narxi mana shu o'zida, mana shu firmaning ichida 10 milliondan 45 milliongacha mol bor. Любой xilidan bor. Mickey Mouse'mi, Sementalmi, hammasidan bor. Mana shoxli variantlari ham bor ekan. Man tepadanman, pastga tushib oling. Mana shvedlar bor, shoxli variantlar bor. O, Semental shoxli varianti. Anaqa Mickey Mouse'lar bor yonida. Zo'rlardan kelgan. Shved mana. Qiziqqanlarga mana shved sotiladi mana. Dastavka tekin O'zbekiston bo'ylab. Mana bu dikilar ham orasida odam ko'rsa qochib o'tadigan. Mana shu kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'rasizlarmi, kattalari ham yuribdi. Hozir ko'rsatib yaqinlashtiraman. Shahriyor angus olib chiqqanda mana bu yoqqa. Mana kattalari ham bor. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Angus olib chiqqan Shahriyor. Ona aytdim sizga. Temur aka. Ha? Narsa. Haqqa. Sangami? Olib berishim xudo xolasa. Angus olib chiqqan. Angus olib chiqaradi. Ketdi ichkari kiramiz. Yo'q, men oyog'im o'ybatda mashina o'tiraman-u. Nima qilgan? Mana haydab olgan. Kelyapti. Kelyaptimi? Ha, chiqib kelyapti o'zidan ichkaridan. Mana. Mana yaqinlashsa zo'r bo'lardi mana qarab. Ha, chiqib kelyapti. Mana qiziqqanlar bo'lsa, mana angus sotiladi mana shu angus. Boqma, boqma. Mana shu yerga ma'qul. Mana bu necha pulga beradi? Mana shu yerda necha pulga berar ekan? Axir. Mana shuni 25 millionga ketaveradi aka. 25 millionga? Qaysini aytyapsan? O aytasizmi? Mana mana orqadagini. Unga aytasizmi? Mana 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 bu. Ha? 25 million emasdir bu. Bilsin, kechtirib beramiz aka. Lekin Sherzodga o'shani 22 ga beraveradi. Agar 25 qiziqqanlar. bermadimi onisini? Yo'q. Onisini. Nagisini? Greenwood. Ha, undan bu katta. Katta ekan o'zi. Man ko'zim yaxshi. Ya ata beradi. Gaplashsanglar mana shu yerdan oladi. Zo'r ekan mana. Har xil mana bunaqa ishkallari ham bor. Ha.